Assalomu alaykum qadrli ota-onalar. Oldingi bir qancha oy mobaynida Dilala ovozliq cho'chaklar ismi bilan vatanda unga ilinib, unidor salonlarda uzluksiz tarqalib kelayotgan ovozliq cho'chak xazinasining musofir yurtlardimi qarindoshlarimizning har xil usullar bilan xalqimizga yetkazishga tirishayotgani meni bu haqda qalam tavratishga undidi. Aldı bilan bu ovozliq cho'chaklarni unga ilib tarqatgan Dillala unidor salonidagi barliq qarindoshlarga minnatdorligimni bildiraman. Bu turdagi urinishlarning ana tilimizga zo'r foyda ilib kelganligiga hech shubhamiz yo'q. Men bu yozmamda ushbu emgakning ana tilimizga ilib keladigan foydalarini tilga olmayman. Balki meni to'niganlarga ma'lum bo'lgan deyilmaganlarni deyish prinsipimga binoan ballarga hikoya so'zlab berishning ahamiyati haqida topgan targinimni diqqat huzuringlarga sunmoqchiman. Ko'pincha vaqtlarda ballar talab qilganligi yoki uyquga osonlik g'arq bo'lganligi uchun ota-onalar ballarga hikoya so'zlab beradi. Aslida hikoyaning uyqu keltirishdan sirt yana nurg'un foydalarmi bor bo'lib, ballarga hikoya so'zlab berish orqali amaliyotda ularga hayotning haqiqatini, yaxshi-yomonni ayirishni, to'g'ri va xatoga hukm qilishni, nimaning go'zallik va nimaning razillik ekanligini o'rgatgan bo'lamiz. Televizor, telefon va kompyuterlarning turmushimizga cho'nqurlab singib kirishi bilan ko'pinchamiz bu masalaga ig'ir darajada sal qarayapmiz. Hikoyalarni hayotimizga qaytarishimiz, bolalarimizni bu yaxshi odatdan va tajribalardan mahrum qo'ymasligimiz kunimizda to'liq zarur. Hikoyalarning bolalarimizning beg'ubor qalbida ko'rsatadigan musbat ta'sirlarini jamlab, balki kelgusida unutilishga qarab ketayotgan hikoyalarning keladigan nasllarga yo'l ko'rsatgich bo'lishi uchun kichikkina tuhfamning bo'lishini umid qildim. Hikoya so'zlab berish orqali eng muhimi bolangiz bilan birga ahamiyatli vaqt o'tkazgan bo'lasiz. Aldirash ota-onalarning uxlashning oldidagi bolalarga hikoya so'zlab berib o'tkazgan vaqti oltinga tegishsiz bebaho vaqtlardir. Hikoya so'zlab berayotgan vaqtingizda bolangiz yonida sizning borligingizni his qilib, xotirjamlik ilkida ko'zini uyquga beralaydi. Hikoya anglagan bolaning osonla uxlab qolishining sababi dal mushu yerda. Hikoya so'zlab berish orqali bolangizning anglab tasavvur qilish iqtidorini oshira olasiz. Diqqat yig'olmaydigan bolalarmi hikoya anglash orqali diqqatini texmi yaxshi markazlashtira oladigan bo'ladi. Hikoya so'zlab berish orqali bolangizning so'z xazinasini mo'llashtirishiga yordam qilgan bo'lasiz. Bolangizning yomon qiliqlarini tuzatish uchunmi, yoshiga munosib o'gitlarni qabul qila oladigan usulda tushuntirish uchunmi yana hikoya so'zlab berish eng yaxshi tanlashdir. Faqat tarqalib yurgan hikoyalarni emas, yana o'zingiz hikoya to'qib bersangizmi bo'ladi. Bunun sayesinde günümüzde balalarning yuzlashish ehtimoli bo'lgan xavfli vaziyatlarda qanday qilish kerakligini balangizga obrazliq bir shaklda uqtira olasiz. Masalan, yo'lda oldiga uchirgan bir notanish kishi kamput tanlasa, uni olmaslik kerakligini yoki notanish kishilarning o'zini opasining yoniga opirdiganligini aytganda, ularga ishonmaslik kerakligiga o'xshash mavjud masalalarni hikoya ichida balangizga so'zlab berish orqali mushunga o'xshash ahvollarda nima qilish kerakligi haqida ularni ma'lumotga ega qila olasiz. Hikoya anglash bolalarning tasavvur iqtidorini yuqori ko'taradi. Balangizga hikoya so'zlab berib o'tib, pat-pat to'xtab hikoyadagi personajning shu vaziyatdan qanday qutulish kerakligi haqida fikrlasangiz bo'ladi. Buninglik bilan balangizning masalalarni hal qilish qobiliyatining taraqqiyotiga tuhfa qo'shgan bo'lasiz. Balalarning masalalarni bartaraf qilish iqtidorining yuqori ko'tarilishi va sabab-natija munosabatini bog'lashtira olishi uchun hikoya so'zlab berish sal qaralmog'idek muhim ishlar qatoridir. Balangizning yoshining cho'ng'ayishiga ergishib hikoya so'zlab berishdan boshqa yana hikoyani kitobdan o'qib berish orqali balangizning kitobga bo'lgan qiziqishini uyg'ota olasiz. Maxsus kichik bolalar uchun tuzilgan rasmlik hikoya kitoblar garchi balangiz o'qiy olmagan taqdirdami, ularda kitobga bo'lgan ishtiyoq paydo qila oladi. Kulturimizdagi bu yaxshi hislatni jonlantirish orqali bolalarimizga nurg'un yaxshi fazilatlarni o'zlashtira olgan, tasavvur kuchining o'sishida, yaxshi va yomonni idrok qilishida ota-onalik rolimizni texmi yaxshi joriy qildira olgan bo'ladi. Oxirida shaxsan o'zim bu ovozliq cho'chaklardan foydalanib kelayotgan biri bo'lish supatim bilan xalqimizning foydalanishiga qulaylik yaratgan barliq emgakchi qarindoshlarimga rahmat aytaman. Bolalarimizning kelgusiga yaxshi tayyorlanishi umidi bilan nurli sima.